Aka-ukalar, shalpan xo'rozimiz ishqibozlarga sotiladi. Ota-enasi kuchli narsa. Bunisi shamo xo'rozimiz. O shamo tozasi. Vesi 5 kilo oshiq. Tuxumga kirib qolsa xudo xolasa tashlaymiz. Kanalga qo'yaman. Tuxumlarga zaka solamiz. Bu makiyona birinchisi nemeski shamo bunisi. Bu ham nemes shamo. Mana sixpat sixtaligiga sal laq turibdi. Mana nemeski shamo. Mana bunisi oshamoyimiz. Makiyonimiz. O'zi tuxumga kelib qoldi hammasi. Shalpangimiz. Ishqibozlarga sotamiz shalpangni. Yaxshi pul bo'lsa. Ota-enasi yaxshi narsalar, tagi zoti toza. Otasining yutuqlari bor. Bunisi shamo xo'rozimiz. Yoshiga to'ldi, rost mana. Bunisi olachamiz. Qora quzg'un. Eshitib ko'pchilik biladi, qora quzg'unlarni. Shulardan olacha xo'rozimiz, cho'ja. Aprelskiy. Bu ham shu aprelskiy cho'jamiz, shalpan.